Boyvuchchani sevasanmi? Sevaman. O'lay agar sevaman. Oh, boyvuchcha, boyvuchcha, sohib jamol, qosh ko'zi popugday, lablari g'unchaday. Bundan ortiq yana nima kerak senga, it? Hech narsa, hech narsa. Dadasi, it demang. Ovozingni o'chir. Sanga uylanayotgan paytimda otang ham mani it degan. Kechirasiz. Nimadir so'ramoqchisan? So'ra, izn beraman. Menga turmushga chiqishga rozimisan? Balki nima kerakligini aytarmiz? O'zing so'ra. Bizga ko'p narsa kerak emas. To'rt xonali kvartira, bitta mashina, bir pochka ko'kidan. Mua! Nima? Axir oilamiz sha'niga to'g'ri kelmaydi-ku bu. Alfonsmi yo bu? Dada, men ham erga tegishim kerak-ku. Yoshim 30 dan oshyapti. Olib bering. Mayli, qizim. To'rt xonali kvartira bo'lsa, olib beramiz. Nima deding, xotin? To'g'ri aytasiz, dadasi. Rahmat, dadajon. Qara, to'ydan keyin parod qilsang. Xavotir olma, jonginam. Sendan oldin to'rttasiga ham parod qilmaganman. Yo'q, suplik.